Sinim etiyapti. Mana dedi, bir dugonam bor Amerika'da yaşaydı dedi. Oyga dedi 1000 dollar topaman. Hozir shuni ham anaqa topish kerak edi. U yoqdan bu yoqdan ish topish kerak. Sen Amerika'da 1000 dolar uchun yuribsan mı? Desam, yo'q, ha, nima deyapsan? 1000 dollar diyem, ana çünkü man kullayın karıştı haklamayım orada bu saat bu saatte iş olsam da öşen saatlerde işlesem deyip ayıttı dedi. İyi. Aman Amerika'ya uçup koyunu bir atıyordum. Bunu da Amerika'nı haklamasam ben bularken. A, 1000 dolar bizde 10 milyon ki de yaptı. 10 milyon her ay topamam. Man buhalter man ki de yaptı. Man her ay topamam. Man ya zaçim Amerika'ya borup kemper karaj, bola karaj buna kadar mana. Ondan göre şu yeri özde topup yiyip içip bollarımla oynayıp külgenim yakışmaz mı? Uyuk kabarıp 1000 dolar topsam. Hop meyli 1000 dolar olmaz. O 2000 topta 3000 değil. Onu yiyem yar mı? Kvartla da gitmedi. 1,5 milyon dolar. O işe kayıt biz paytımız 1.700.000 1,5 milyon. New York. Viloyatla endi ha 1000 dolardı. Ahoz bugendir bir 2000 dolar. Görüyorsun mu kanca git yaptı. Endi 10 işleşti boşladı. Tuğda da yaptı. Ondan göre şu yerde özde topaman ki yaptı. Agar de yaptı. Amerika'da 1000 dolar üçün yaşasa adamlar ben Özbekistan'da 10 milyon topsam endi ben Özbekistan'da özümge 20 milyon topaman de maksat koyaman de yaptı. Gördünüz mü? Endi ne makaldı? O anla oldu. O aslında düşündü bunu. Çünkü energiyası kötü oldu da Amerika'ya gitti. Ben şunu çapır topuş için onu doğarken bunu doğarken de bir gün mas bir gün löp bitti de bu düşündü. O aslında körsatı bunu düşündür bir gelmen ki. Şimdi bu yıldan anlık 20 milyon topadı. Öynep kulüp topadı. Çünkü anladı da. Düşündü. Çünkü bunu da yapılsam. Yani iki de firmanın hesap kitabını, unusunu, bunusunu olsam harapsız ki 20 milyon topu ötürme. Ama mazaklı bir yaşayan 20 milyon özümde kitabı zaten. Kvartiyedeki tüylemeyim. Boş kalktım. Mazaklı bir yiyip içemem. Ana orada 6 ayda 7 ayda borlarımla bor bitti. Çetir elini babam kilerken mi? İyi vokşum zorakken mi? Gördünüz mü? On osta şu. On osta düşünüş gerek. Üçten o oldun ki derslerde hem etken ben isleyiz mi? Arapçanı namazlarını yam ürgen işleri Üzbekçesini tercihmasını. Arapçada hamma Arap dilini düşünmeydi, o ostu düşünmeydi. O min dua kılıp ötürürüz, bana bunun yetib bormaydı. Ne de yapsan demeydi. Şimdi Arapçanı siz tercihmasını ürgenip, onu hız kılıp okup aytsayız, ana bu da zür kitadı. Zür yetti bora tepeye. Çünkü on osta düşüngen böyle adı da. Ana şimdi hem namazdı anılap düşünüp on ostaya anılatıp okusayız. Ana bu okuyan namaz bilen anılamayı okuyan namazdı öte katta farkı var. Kuddi ki anılamayı okuyan namaz o yetti bormaydı digende gel. Anılap okuyanız yetti borup onu duaları üzümge kaytıp kitadı digende gel. Ana şunu uçunam her bir narsada anlap on ostumuzga örgatıp yetkizip onu düşündürüşümüz gerek. Ana şu on ostuge düşündürüşümüz gerek. O düşünmasa epifizge vermedi. Epifizden ketmedi tepkiye. Uşan uçunam bu ne ki muhun? Hud düşündüğü kitap daftar olasız mı? Mesela idish tovoq deb aytasiz ki man mana bunaqa idish olishim kerak, rangi bunaqa bo'lsin, bunaqa bo'lsin. Aniq tiniq ko'rsatib beryapsiz va aynan o'sha idishlaringizni olasiz. Kiyim kechak koja deysizmi? Yo bo'lmasa anu shuba deysizmi? Yo boshqa kiyim kechak tilla taqinchoqlaringizgacha siz tasavvurini modeligacha qilib berasiz. Endi mana qarang, shim olmoqchiman deysiz-a? Bozorga borib shu yengilgina shim olsam, qanaqa olmoqchi jinsi olamanda. Xo'p, avvalo shimni qanaqasini olmoqchisiz? Kilyor shimimi, jinsisinimi, shortik sifatinimi, kaltasinimi, rangi qanaqa? Ishkami, ko'chagami, sportkami, nimagami? Hammasi ong osti uchun muhim. Ong osti ana shularning hammasini bilmiyorum şu bir şimdi mi olsam mı dip ötürüş öşen için bu narsa çözülür. Bir kıskılın da öşen de bilmesem degen narsa çözülür. Top olmayız. Bozorda gır gır aylanın 3 Mart'ta 10 Mart'ta öşeni top olmaya kilaz. Çünkü 10 Ağustos'ta anlıktan kürsatmayan bilemizde. Hatta rengi geçen muhum. Materyalini nasıl geçen muhum. Mesela man
bitta model ko'rsam, o'sha modelni tiktirib kiymoqchi bo'lsam, reyski materialni ko'zim oldiga keladi. Fasllar bor-ku, kuzdagi, bahorgi, sizga ham shunday, qishki tikuvchilar endi bu narsada az. Shuning uchun ham ular tikuvchi. Yozdiki va yozdikini men kiyimlarni o'ylayotganimda bu mana material bunga zo'r ketadi modelni va u ham issiq qilmaydi yozda. Deymanda bozorga chiqqanimda sveti bilan birga aynan tasavvurimdagi materialni ushlab ko'rib, chunki o'shanaqa qidiraman. Chunki o'ng ostimga ko'rsatib qo'yganman deb, hatto uni qanaqa materiali ushlaganda xashinlaydimi yo teptekis atlasni kapron materialmi? Hammasini ko'rsatib qo'yaman. I aynan bozorga borganda bittagina bittada ishim bitib keladi. Ya'ni ichkariga ham kirib o'tirmaymanda, shunday borib lo'ppa yuzidagi bozordan shunday olaman, shunday qaytib kelaman. Ya'ni o'ng osti shu darajada osonlashtirib beradi. Masalan, o'zingiz ham bilasiz, mana qarang. Shashlik yegim ketib turdi-yu, birdan xo'jayinim aynan oqshom ishdan kelguncha shashlik olib kelib qo'ydi. Tabaki deysiz, tabaki olib keldi. Chunki siz shashlikni qanaqaligini bilasiz-da. Ong osti biladi, uni o'ylab ham yetkizib, shashlik qiyma shashlik, jaz shashlik, tovuq shashlik, shashlikda bitta dumaloq bo'ladi, o'rtasiga dumba qo'yadi, yana bunaqa deb ongga aytib o'tirmaysiz-ku. Risk obrazini berasiz ong ostiga. Shuning uchun ham tez ketadi-da, 2 soat ham 3 soat ham o'tmaydi-da, shunda shashlik kirib keladi. Qanaqa berdiz, zakaz qildiz ong ostiga buni? A osongina berdiz-da, bu tushundi mana buni. Tabaki ham xuddi shunday. Yo bir boshqa yaponski sushi deysizmi, pushimi, yo bir boshqa narsami, marojni deysizmi, yo bir nima desangiz ham, siz obrazini bergan narsalaringiz ong ostiga oson va tez kirib keladi. Uni aniq tiniq bermaganingizga u kirib kelmaydi, topolmaysiz ham. O'shanda bilingki, u aniq tiniq ong ostiga bormagan bo'ladi. Va bunga qanaqa erishamiz? Tajriba, tajriba. Ishlayveramiz, ishlayveramiz, ishlayveramiz. Shuning uchun ham eng zo'ri ong ostiga buni texnikani zo'r yedirishni nimasi bitta vizualizatsiyani tanlab oling o'zingizga-da. O'sha vizualizatsiyani qanday razmerda nima narsa kerak? Materiali qanaqa bo'lsin, rangi qanaqa bo'lsin, hatto size razmerlarigacha ding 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 yozavering, yozavering, aniq tiniq zakaz qilib bering. Ana ko'rasiz, natijasi qanaqa. Ikkinchisini ham xuddi aniq tiniq beravering. Ya'ni o'sha narsani kelayotganini tez kunlarda keladi va aniq topiladi, osongina keladi sizga, oson keladi, pulim ham yetadi olishga deb shunday narsada beringda aniq keladi. A endi uy masalasida, mashina masalasida aytiladiki, ayni hozirgi davom fe'li. Mana o'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamon bora. Ana shu joyda ko'pchilik savol berib, qaysi birda olib bo'lgan bo'lish kerakmi yoki qilish kerakmi? Endi qarang, nima deyam, aytayotganingizda ham hozirgi zamon davom fe'li bu ingliz tilida. O'zimizda hozirgi zamon davom fe'li kelasi fe'liga ham ketib qoladi. O'sha joyda hozir va shu yerda davom etyapti, kelyapti, menga kelyapti, kirib kelyapti degan narsani berishimiz kerak. Mana biz chek texnikasini qilganimizda ham bu narsani oldim, bu narsani oldim, bu deb xarajatlarni qilib chiqinglar deyiladi. Lekin olingan yo'q hali, lekin yozildi. Uni ong osti ko'radi, biladi, bu narsa, bu narsa. Masalan, o'shanda ham men chek texnikada biroz nima ishlagan ekanman. O'zim birinchi natijamda men nima deganman? 1000 dollardan boshlaganman, 1000 dollarni bo'lib chiqqanmanda Dubayga borishga bilet olaman. Yo'q, 10000 dollar. 10000 dollar yozganman boshida. Haqiqatda o'sha 10000 dollar bilan kelganda ikkita iPhone yozganman. Bittada sayohatda borib kelishda ikkita iPhone yozganman. Endi qarang. Xuddi o'shanday yozib chiqdim. Bu dedim. Bu endi bunday ko'rdim, o'qidimda, ha, menga 10000 dollar kelsa, ana shularni hammasini qilaman. Shularni hammasini olaman shu pulga. Ha, haqiqatda Dubayga sayohat qilaman. Bu buncha nimaga biletga, bunisi mehmonxonaga, mana bu aylanishga, mana bu narsalar olishga, dengizda sayr qilishga hammasini yozganmanda, ya'ni ong ostimga bo'lyapti. Mana shu pul keladi va mana shularni qilaman deb yozyapmanda. A endi bir borganimda bitta iPhone olib keldim,
ikinci borganımda iPhone'ni vizualizasiya qilib mana kelishimni ertasi kuni oldim. Qarangda, farqi yo'q. Baribir 10 ga yetkazib beribmanda shu narsa. 10 ostimga yetkazib beribman, aniq tinib qilib. Faqat iPhone'ni nechisiligini yozmaganman. iPhone 7 mi, 8 mi, 10 mi, 12 mi? 10 osti farqi yo'q, tortib berdi. Birinchisi iPhone 8 edi, ikkinchisi iPhone 13 Pro Max bo'ldi. Qanday razilsa baribir bo'ldi-ku. Ikkita keldi-ku. Endi o'sha narsani to'g'ri-to'g'ri his qilib, agar hech toqati yo'q, bir tez-tez tortib olsangiz o'sha joyda, agar siz o'zingizni holatingizni, sharoitingizni inobatga olmasangiz, sizni qarzdor qilib ham kirib kelaveradi u. Yo kreditga olib qo'ydim, yo qarzga olib qo'ydim, yo o'qildim, bu qildim deysiz, olib qo'ygan bilasiz. Chunki o'shanaqa his ketadi, chida olmaysiz, shuni tez-tez olgim kelyapti deysiz, on osti yiqilib surilib bir narsalar qiladi, xuddi sizdan shunaqa narsa ketganda his tez-tez olishim kerak, olmasam bo'lmaydi. Shu darajada anu kerakda sizga o'sha narsa. Endi o'shanaqa narsani o'sha his bilan ostiga bergan biroz o'ng ostidan shunaqa narsa ketadi. U ham yiqilib sirib qarz parz qiladi, olib kelib beradi sizga. Va oradan vaqt o'tgandan keyin o'sha narsani yoki kreditga olib qo'yasiz, yoki kimdandir qarz olib, shuni shunday olay ketsangiz, asta-sekinlikdan buni beraman deb uzasiz. Ko'rdingiz, bunaqasiga ham tortib beradi o'ng osti. Qanaqasini xohlasak, shunaqasiga tortib beradi. Qizlar, tushunarli bo'ldimi bugungi tema? Savollar bormi? Uxlab qolmadingizmi? Alo. Assalomu alaykum, Rayhon opa. Ha, Dilorom, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Ha, yaxshi, rahmat, zo'r. Hozir ana uziga boruvdim, qiz dedi, o'g'il dedi dedingiz-ku? Ha. O'sha men ham yoshligimda qizlik vaqtimda ikkita opacham bor edi, 77, 79. Ha. Bittasi 4 ta qiz tug'di, bittasi 3 ta qiz tug'di-da? Ha. Kim boyaglar endi eshitganmiz, qiz tug'ding, qiz tug'ding deb hammasi aytganda. Ha. O'sha payt qiz tug'ish yomonligini bilganman-da, hozir endi eslab, hozir shunday keldi sizning gapingizdan keyin. O'ng ostida qolgan-a, demak qiz yaxshi. Qolgan. Shunga ana qilib, hozir ikkita o'g'lim bor-da. Ikkita o'g'lim. Endi buni ham yana tuqqis kelsa, buni ham to'g'ri bo'lasiz. Hisni to'g'rilaysiz. Qo'rquv yomon ekan degan nima edi u? U ham his. Ekan degan hisni olib qo'yamiz-da. Qiz yaxshi ekan, qiz kerak ekan. Bo'ldi, o'ng osti tortib boruvdi. O'ng ostida qiz yomon ekan degan qolganda. O'shaning uchun shu qolganda. Ha, o'shaning uchun aytdim-ku, shpionchaday nima narsa bersangiz, hatto uylasangiz hissi kelsa shuni ham oladi-da. Chunki ruhdikida u, o'ng osti ruhdiki nimani his qilayotgan bo'lsa hammasini lup-lup-lup olib turadi. Shuning uchun o'yda ehtiyot bo'lish kerak ekan. Buni men hurmat qiladigan bo'lib qoldim, bu o'ng ostini avrab-avrab yaxshi gapiradigan bo'lib qoldim. Ki endi buncha pul ishlaymiz, endi mana bunaqa sayohat qilamiz, endi bu kiyimni olamiz. Undoq bundoq ana shunaqaga o'tib, chunki bora-bora nima qilasiz? Men bilan o'ylashib gaplash, ey deydi-da o'ng osti. Men bilan o'ylashib gaplash deydi. Ha, bo'ldi deysiz-da, ki o'ylashib gaplashadigan bo'lamiz. Ana shu narsa vizualizatsiyani hozir bir yildan keyin o'tib, yana shu vizualizatsiya qonuni haqida gapiradigan bo'lsam, ko'rasiz. Umuman boshqa rakursdan qaraymiz-da, boshqa. Chunki bu rakursi ochilaveradi, tajribadan ishlab-ishlab ketaveramiz, ketaveramiz. Mag'izda mana miya yong'og'i mag'izda to'lib-to'lib boraveradi, umuman boshqacha qirralarda boshqacha rakursda qarab ketaveramiz, ochilib ketaverasiz, ketaverasiz. I boshidan to ishlar bu qonunni to'g'ri ishlata olgunimizcha ishlaymiz o'zimiz ustimizda. Bu hisni, buni tagida ham his turibdi-da, hisni to'g'rilash. O'sha hisni to'g'ri qo'ysak, qonun buzilmaydi. Vizualizatsiya qonuni buzilmaydi. O'ng ostiga to'g'ri hisni beramiz. Aniq, tiniq, konkretni lunda kompaktni qilib. Gap shunda. Yana savollar bormi qizlar? Humo qo'l ko'taryapti. Ana o'chirib qo'yibmanmi deyman. Mana Humo ochdim.
Kumosha gapiradigan bo'lsangiz, gapiring, ochdim mikrofonni. Assalomu alaykum Rayhon opa. Va alaykum, qalaysiz, jonchom tuzumisiz? Juda ham zo'r mazza qildik, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Xonada palataga qo'yib qo'ydim, kasallarim ham mazza qilib eshitdi, hammasidan minnatdor bo'lib, hammasi o'ziga xato olib mazza qilyapti. Kasallaringizga aytingda, ey kasallik yo'q o'rtoqlar, sizlarni ichlaringizda eshittiring shu gapimni kasallarga. Kasalliklar bor. Kasal hissi virusçalar, infeksiyaçaları bor. Sizler kasal emassizlar. Sizlarda kasallik degan hissi kirib olgan. O'sha sizlarni charchatib, shalpaytirib, kasal qilib yotibdi. Olib chiqib o'tiramiz. Endi bunga ongimizga faqat sog'lom bo'lish, tuzalish, faqat sog'lik haqida o'ylavering. O'zingizni tuflicha kiyib olib, balnisadan chiqib ketayotgandek his qiling. Chiroyli shifon ko'ylaklarda, sochlaringiz saloz balnisalarda parikmaxirlar bor. Raddomlardan qarang, ayollar qanaqa chiqib ketadi. O'shanday qilib chiqib ketaman deng. O'sha Humo bulagi sekretdagi u chilparchim bo'lib avariyadan suyaklari sinib ketgan odamni qo'yib bering. Bittalab doktorlar suyagini tergan, qovurg'alarigacha oyog'ini tizzalarigacha va bo'ldi degan, tamom degan, yurmaysan, nogiron bo'lib qolding degan, qarab tur degan, shu balnisani oyog'ida chiqib ketaman degan. Va oyog'ida yurib chiqib ketgan. Bering. Ana sizi missiyangiz nima, Humo? Mazaq qilyapti, hamma sizni eshitdi. Kasallarni kasallik yo'q o'rtoqlar, sog'lik bor. Hammamiz ruh, hammasiga qarang. Siz ham ruhsiz, siz ham ruhsiz, siz odammas, tanani nima emas, tanaga qaratmay e'tibor. Ruhsiz, ruhsiz deng. Ruhligimizga o'rganishimiz, ruh desa birdan qo'rqamiz. Voy, men ruhmanmi, ruhmanmi deng. Nega o'zimiz ko'rmaymiz? Albatta ruhimiz bor, men yonda turibdi. Ana Rayhon degan ruh. Qalay, zo'rmisan, yaxshimisan? Gap yo'q o'tdik darsni. Hammasi chotki. O'shaning uchun ham o'zingizni erkin his qiling. Ruh bilan yo'q. Orqamdan sharpa kiyotganday bo'ladi. Kimdir orqamda yurgandek bo'ladi deymiz. A bu ruhimiz o'zimizniki. Angel xranitil biz aniq qo'riqlaydigan narsamiz. Yiqilma, tosh bor ekan ehtiyot bo'l. Voy chaqir bor ekan, arg bor ekan, sakra bo'l. Ana shularni ko'rsatib-ko'rsatib ehtiyot qilib olaveradi. Faqat uni his qilish kerak, uni xafa qilib qo'yish kerak emas. Biz unga noto'g'ri, ya'ni xot qilamiz. Unga sevgi faqat oshqozon, gupur-gupur lag'mon yemadi, tana, a ruhchi ruhda ovqati ham bor. Ruhda ovqati meditatsiyalar. Ruhni orqada ruhiy rivoj darslari. Mana bularda u yayraydi. Qalb, qalb nimalar nima, xohishlar, orzuim nima? Ongosta aytadi, orzu qilyapti, bitta ko'ylakni orzu qilyapti. U jonivor yozam o'tib bo'ldi, kuzam o'tib bo'ldi, qisham o'tib bo'ldi. O'ziga o'sha ko'ylakni olib bermadi. Ish undan ko'ra bolamga shu tapichka silansa olib beray, shu tik olib beray, o'zim olamanda u o'ng osti mundo deydi. Keyin aytadi, "Ey yig'ishtir" deydi. U yozdagi xohlagan ko'ylagini olib bermading deydi. Ruh, ruh olib bermading deydi. Senga deydi, hayotda endi ana qimir etmayman joyimdan deydi. Vizualizatsiya ham qilib bermayman, olib bermayman deydi. Sen mana olib bermading. Ko'rdingizmi, o'ng bilan qanaqa gaplashamanda, ruhim bilan qanaqa gaplashaman. Ruhim bor chunki. Buni bor, xuddi o'g'lim, qizim bilan siz bilan qanaqa gaplashsam, xuddi shunday gaplashaman. Ana shunaqa gaplashish kerak. U nimani xohlayapti? Siz ko'ylak kiygiz kelyaptimi? Ruh urug' xohlayotgan bo'ladi. Chunki o'sha olayotgan ko'ylagingizda rangida ham kod bor-da, materialida ham, fasonida ham kod bor. Hamma yo'g'imiz kod, faqat uni biz ko'ra olmaymiz, his qila olmaymiz. Ana Humo bizga qancha narsani ochib oldi, ko'rdingizmi? O'shaning uchun kasallaringizga ayting, bo'ldi. Kasallik yo'q. Faqat kasallangan his bor. O'sha kirib oluvdi. Afaritlarni paqillatib otib qo'ysangiz. A? Kasalliklarni paq-paq qilib otamiz. Yo'q-da, kasalliklar bo'ldi, ketdi, bay-bay. Endi faqat sog'lom hayot bo'ldi. Har kuni ustingizda ishlayveringda sog'ayotgan yangi hujayrachalar tug'ilishni boshlaydi. Mana bu kletkalarning ichida bu tanada hujayra kletka bo'ladi, tug'ilish bilan endi bu nima bo'ladi? Ruhda, ruhda sog'ayish degan his o'sha ong osti orqali epifizga keladi. O'sha hisda epifizdan sog'ayaman degan gormon chiqadi. O'sha gormon butun tanaga tarqaladi. Va o'sha gormonda sog'ayaman degan his bor. Butun tanaga qon tomirlar orqali yayralib tarqatib beradi. Qarabsizki, oyoqdagi og'riqlar ketgan, qo'ldagi og'riq ketgan, boshdagi og'riq ketgan, butunlay tanada
ana yengillik kecha aytdim atay jo'natdim sizlarga saunani ehey onadan qayta tug'ilganday bo'ldim shunaqa zo'r biqir biqir qilib turgani bor-ku suv jakuzi jakuzi ekan u endi kirdim o'zim ham shuncha paytdan beri ana qilib o'zimni ana qilib yurganman deb axiri nima deyapman retritda keldim charchadim juda charchadim tez menga sauna kerak deyapman chunki charchog'imni chiqarish uchun menga sauna kerakligini ong ostiga yetkazdimda og'zimdan chiqdi qizlar menga juda yaxshi spa kerak massajlari ham kerak juda charchaganman chunki endi ruh mana bu darslardan kurslardan ketma-ket o'tib ruhiy rivoj endi tanani unutvordi inson tananikini ham ber deyaptida ikki bitta qizim aytyapti o rayhon opa mana bu joyda shunaqa joy bor bo'ldi ertaga belgilashni ertaga deyapman ana endi jakuzidan chiqqanim yo'qda biqir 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 u suv mana bu yerda dimiqib turgan o't qopingiz bormi jigaringiz bormi butun tana orqalaringizni qichitib tashlaydi boq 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 butun boshi endi boshimni ko'rsa dim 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 massaj qilib yotibdi mana bu boshimni ichida bilimlarni ancha muncha tiqilib qotib qolganlari butunlay yurishib ketdi butunlay endi man shunaqa bo'ldim kecha kelgandan keyin miq ham etmadim nima deyapman bugun ham dars o'tmayman mayli qizlar bugun ham o'tmadi opa desa desin bugun chunki ruh maza qilishni xohlayaptida ruh xafa qilgim kelmayapti kecha bo'ldi dedim bugun san maza qil dedim ertaga o'tamiz zo'r bo'lib uxlab sizga faqatgina o'zim Ovoziz eshitilmay qolyapti juda ham past eshitilyapti Rayhon opa qotib qoldi. Bitta Saidineniya bo'lib qoldi. O'sha Saidineniyada bitta ketib, bitta keldi. Chunki endi vaqtim tugaydigan vaqt bo'ldi. O'zi 1 soatga o'tib oluvdim. Yana 1.5 soatdan oshib ketdi, mayli. O'shaning uchun ruhdan nima narsa kelsa, ruhtikini ham bering, ruhtikini ham to'ydiring va o'sha ruhdagi unutmang, ruhdagi his tanaga tushyapti. U his qanaqa bo'lsa shunaqa narsa uyg'onadi, shunaqa narsa chiqishni boshlaydi. Negativni his qilsangiz ruhda, bo'ldi u negativni tortib oladi, bo'ldi kasallik. Nima u negativ hislarning natijasi? Pozitivni chaqirsangiz, u bo'ldi pozitivlik nima qiladi? U tug'ilish, yangilanish, hujayralarni yangilanishi. Shu vizualizatsiyani ham har tomonlama qilamiz endi. Sog'lik bilan, yaxshi fikrlar bilan, anglagan, ong ostimiz tushungan holatida hamma narsani berish bilan boshlaymiz. Savollar bo'lsa, bo'lsa beringlar. Bo'lmasa darsga rahmat, ustozim. Juda ham yaxshi ko'raman. Ay, rahmat jonchalar. Mana sizlarni yaxshi ko'raman. Ertadan keyin ham dars bor sizlar bilan. Borliq tanlov qonunini o'tamiz. Bir qonunlarni o'rganib olaylik-da, hamma narsa ana shu qonunlarni, borliqni qonunini bilmaganimizdan buzilib yotibdi hayotimiz. Qonunlarni zakonni qilib o'rganib olsak, keyin hech narsa buzilmaydi, zo'r yashaymiz. Bittagina erinmay dangasacha bo'lmasdan bitta daftar tutinglar. Daftarga aks ettirish qonuni, to'lov qonuni, hozirgi mana o'tayotganim nima o'tdim hozir nima edi? Qarang, shu joy-joyda tak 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 kanaldan kanalga o'tib ketib qolaveraman-da. Vizualizatsiya. Uchinchisi vizualizatsiya qonuni. Mana keyingi darsda to'lov qonuni bo'ladi. Qarang, qancha qonunlarni o'rganib olasiz. Mamlakatimizda ham qonunlar bor. Kim agar noto'g'ri yashasa, o'g'irlik, jinoyat, buzilik ish qilsa, sen qonunni buzding deb qamab qo'yadi. Koinotda ham shunday narsa borki, sen qonunni buzganing uchun senga pul berilmaydi, baxt berilmaydi, sog'lik berilmaydi. Chunki sen borliqni qonunini buzding deydi. Xuddi shunaqa koinotni qonuni buzilsa,
avtomatika yerda ham hayotda ham buzish bo'ladi. Endi mamlakatdagi qonunlarni bilsak, nima qilamiz? Huquqimizni bilamiz. Menga deymiz, men bunaqa narsani gapirmayman. Masalan, inkassatsiya kelami, yo tekshiruvga kelami, buncha to'laysan, shuncha shuncha narsadan qarzing bor, u bu desa, siz qonunni bilasiz-da, huquqingizni bilasiz-da. Qanaqasiga deysiz? Mana munda, munda, munda haqqim bor. Bu qonunni bilar ekan deydi, indamakkina ketadi. Qonunni bilgan odam hamma joyda hayotda yashab keta oladi. Endi yana bitta qonunlar borki, borliqni qonunlari. Uni bilganimizdan keyin zinhor o'shani buzmaslikka va to'g'ri harakat qilishni boshlasak, hech qayerda adashib bo'lmaydi. Nima deydi? Ko'rsatuvlarga borib doktor yo doktor bormand bu joyga og'riyapti nimadan? Mana dedi hech jig'ildonim qaynab yotibdi, ko'yinim ay dedi, yegan narsam qusyapman u bu dedi. Doktor nima dedi? Ko'p xolesterinis ko'payib ketgan. Ko'p yemang, ana shu rejimni saqlang, o'qiling, bu qiling dedi-da, biz nima deymiz uni ruhiyatda? O'zingizni davrini unutib o'rgansiz. O'zini qanaqa ruh yo'q. Ruh absolyutni unutilgan. Faqat tana bilan. Xayolda ham bugun ovqat qilish kerak, o'shani yeyish kerak. Yo'q, nima bir xil ovqat, tananiki, ruhniki ham bor, ma'naviy. Raqslar, musiqalar, meditatsiyalar, mana bunaqa darslar, rivojlanishlar, bu ruhni ovqati, ruhnikini ham berish kerak. O'shaning uchun bu yerda ruhni qonuni ovqatini bermaganimiz uchun buziladi-da, kasallik kelib chiqaveradi. Ana shu narsani zo'r anglab tushunib olsalaringiz, ancha-muncha hayotlaringizda tartib keltira olasiz hamma narsani. Ongni ham, ong ostiga ham nima narsani qilish kerakligini tushunib olasiz. Bo'lmasa qizlar jonlar sizlar bilan xayrlashaman. Chorshanba kuni ko'rishamiz. Ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, sog' bo'linglar. Qotib qolishlar bo'ladi o'rtoqlar. Endi hozir nima bo'lish payt-ku, yana yaxshi bo'lib ketaveradi. Xo'p, bo'lmasa xayr, sog' bo'linglar. Men 2 minutlardan audioni tashiyman, videoni YouTube'ga zagruzka qilaman deb YouTube'dan shunday tashlayman, tayyorgina keyin ko'raverasiz. Bo'pti, savollar bormi? Savol bo'lsa beringlar. Assalomu alaykum, Rayhona opa, yaxshimisiz? Ustozim tuzayapsiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Qalaysiz, yaxshimisiz? Zo'r rahmat, darsingizni ko'rib qoldim. E'lonini ko'rib. Uzr, telefon bo'lib qoldi. Qarang, hozir siz aytgan vizualizatsiya, sizni man qilmoqchiman. Tishlarim sal sog'lomsizroq. Bittasi sinib ham tushdi. Mana shu 3-chi marta tish chiqishiga men vizualizatsiya qilmoqchiman, lekin buni yozib oy to'lishini kutish emasmi? Ko'pchilik vizualizatsiyalar oy yangi bo'lishidan boshlanadi-ku yoki to'lishidanmi? Uyamchi, uyam shartlilik nimasiga kiradi. U masalan, qarang, oyni to'lishini kutish deganingiz xuddiki birdan ichingiz keladigan bo'lib qoldi-yu, tualetga kirmoqchisiz-a? Yo'q, ertaga kiraman deb o'tira olasizmi? Tualetga o'sha payt o'zida kirish kerak. Ya'ni oy to'lishi emas, sizga shu his keldimi? Shu tuyg'u keldimi? O'sha paytda pafos bo'ladi. Pafos degani energiya, xohish, istak o'sha payt boshqacha bo'ladi. Orada bir haftadan keyin yangi oy kelishini kutsangiz, hozirgi pafos yo'qolib qolishi mumkin-da, pasayishi mumkin. O'shaning uchun kelganida beringlar deydi. Hozir keldimmi shu his, demak hozir bering. Uni ham ong ostiga ushlama, yangi oy chiqishi kerak, eski oy ketishi kerak degan oy bo'lmasin. Yangi oy oylar chiqaveradi, ketaveradi, kelaveradi. Siz hozir his kelgan paytda hisni chala qo'ymang. U hisga ketam oshishi uchun kelyapti. Tish chiqsin, tish chiqishini xohlayman. Butunlay ishonchda bo'linglar. Butunlay ishonchda bo'lsangiz, siz yuzga kirishdan kutib o'tmang. Chiqadi, tish ham chiqadi. Bu saratonni o'lim yoqasidan tuzatib kelayotgan his qanday qilib bu tishni chiqarmaydi? Albatta chiqadi, chunki ong ostiga tishim chiqsin degan buyruq ketadi-da. Ong osti o'shani nima qilib beradi? Is alga oshirib kelaveradi. Tushundingizmi? O'shaning uchun his kelgan payt qilib ketavering. O'sha narsa to'g'ri. Hisni eskirtirib qo'ymang, demak. Xo'p, kattakon rahmat. Xo'p, yana savollar bormi?
Мадина Мирзалина, а, ман курсошма, Мадиночка, привет, дорогая, как ты? А, гяприн. Ассаламу алейкум. Жуда пас, овазыз жуда пас, Мадина. Ассаламу алейкум, Райхонат Бакалисыз. Валейкум, яхшима, рахмат. Гяпрури. А, ман кюзет яппам, ишт яппам, янги малуматла ол яппам сізда яна. А, бөлді. Біз айланып юруырамыз. Ман өзіман бір-бір қарасы. Сафир яны ешті юрама. А, жөзет нөрфи деген бұр үнге яны. Өзіман шынақы айланып юруырам. Кен біктас зөр нарсан ұшаваса, оңгім, үшан арсан өзімда зөр тақлы иқыламан тілеге бір орама. Көрдіңіз ма? Демек үшінан ештішім керек білген, өткізіш керек білген, одамдағы бершім керек білген білады. Ес сізден үшінақы айланы бүрген істіп доғыры. Каналлар көп, каналдан канал бөт орады. Телевизор көргенде, бұ каналдан әзеріктім. Енді... Мазақылы бешіптім бүгін, осы чырайлы үшін тұр бердіз визуализацияны. Бұ каналы көтті ма, бұ райхон дегелер жүді көп кепраген, жоңын әйтеді, бір ярмыз олтам. Мен қосетті райхон, мен әтіп үш сол, бәр ярсады, шүйе чақ жапқан. Хайын ол дейін өші пәк, онында дейін үшінші нәрсі қықтырып кетін, шықаршы кередім, шыққамасын бұладым дейдім. Енді бұл райхон көйін, бұл сауатты, бұл ярсады, деп шып қады. Енді аңчы өзіне кезіп, шүппе тұлдым, шыққарды үшіп. Енді үшін үшін, демек мен ұларды ештішім бірек, мен оңгімді, яңғы ракурстан, яңғы чақарыман де, енді янасылаға беремін. Орадан бір елді өткеннен кей визуализация қонуын өтәлікті көрасыз. Хаммада харқылы ракурста қараш біледі үшінді. Яна бошқачасыға орчамыз. Үшін үшін, айланып юрішіз тұғыры, келіп-кетіп юруырын, бұрықымыз хаммаға орчық. Келібан, юруырында кетібан, борып, айланып-айланып, келіп-юруырында. Яны, дарвазамыз хаммаға орчық. Бұл мәсе қызыңызға қайырлашамыз. Сау бөлейлі. Омад. Чоршамбы, ертеден кейін көрішеміз сіздермен. Бай-бай. Бай.